Assalomu alaykum hammaga, jigarlarim. Bugun sizlarga o'sha aytgan tekinga qanday yuz yozsa bo'ladi. Короче, biz Bulldropdamiz. Balansimiz 0. Mana, 0 balans. Hozir qanday tekinga olishni o'rgataman. Telegram. Короче, kirasizlar mani nimamga. Kanalimga, Telegram kanalimga kirsanglar, shunaqa bot bor. Kirganinglardan keyin kanal beradi, uchtami, to'rtta. Bergan kanallarga obuna bo'lasizlar, jigarlarim. Obuna bo'lganinglardan keyin, yo'q, bu emas, mana. Mana shu nima ссылка beradi, ссылка ni tarqatasizlar. Odam chaqirasizlar. Odam kelib, har bittasi obuna bo'lib o'tsa, mana shu kanallardan sizga mana referimni shunaqa beradi. Mana bitta tekinga ochsa bo'ladi, mana ikkita odam chaqirib, bitta keys tekinga ochsa bo'ladi. Buni hech kim o'rgatmaydi. Obuna bo'lib qo'yinglar, jigarlar, albatta. Telegram kanalimga har xil botlarni tashlayman. Shundoq Telegram kanalimga tashlab qo'yganman shu botni. O'tasizlar, obuna bo'lasizlar, keyin odam chaqirib, mana shu o'zinglar bergan ссылка ni tarqatasizlar. И всё, mana. Qimmat qimmatlari ham bor. Ikkita odam chaqirsangiz hozir ko'payadi. Uchta odam chaqirsangiz shunga, to'rtta bunga, 12 ta odam chaqirsangiz shu opaga ochsa bo'ladi. Ko'payib, ko'payib ketaveradi mana. Короче, xo'p, buni qilib bo'lgandan keyin nima qilasizlar? Mana odam chaqirdinglar, keyin shuni bosasizlar, chaqirsanglar promokod tashlab beradi. Promokodni kirib, menyuni bosasizlar. Promokod degan joyiga o'sha promokodini yozsanglar, sizlarga shu tekinga bitta keys ochsa bo'ladi. И всё. Shuni manimcha hech kim o'rgatmadi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Avvalo layk bosib obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. 10 k bo'lib qolamiz, xudo xohlasa. Ochib turib, bitta ochganinglardan keyin ko'paytirib olaverasizlar. Oson, bilasizlar-ku, Bulldropdan. Men ko'paytirib уже yechib olganman. Yechish, tushirishni albatta mendan yaxshi bilasizlar degan umiddaman. Jigarlarim, buguncha shular. Telegram kanalimga o'tib, obuna bo'lib, reaksiyalardan bosib qo'yasizlar degan umidda.